Buxoro shahrida tabiatga mehr bolalikdan boshlanadi shiori ostida daraxt ekish aksiyasi va ekofestival tashkil etildi. Ushbu aksiya davomida tegishli korxona, idora, tashkilotlar va ta'lim muassasalari vakillari, O'zbekiston ekologik partiyasi viloyat, tuman, shahar tashkilotlari faollari, keng jamoatchilik hamda volontyor yoshlar ishtirok etib, Qarag'ay va Archa ko'chatlarini o'tkazishdi. Ekofestivalning ko'pchiligini yoshlar tashkil etayotgani bugungi kunda mamlakatimizni obod qilishda, shahrimizni ko'rkam qilishda ko'proq yoshlar mas'uliyat his etayotganligi va bunga o'z hissasini qo'shayotganligini bildiradi. Boqiy Buxoro parkida juda ham katta maydon bo'sh edi va bugungi aksiyadan keyin men o'ylayman bu yerda daraxtlar soni ko'payadi va uning foydasini kelajak avlod ko'radi. 2021 yilning o'tgan davrida Buxoroda anchagina daraxtlar sababsiz kesib tashlangan edi. Bugun ekilayotgan manzarali ko'chatlar bir yilda o'z urug'idan ko'paysa, yo'qotilgan tabiat boyliklarining o'rni ortig'i bilan to'ladi. Birinchi marta ko'chat ekyapsiz menimcha? Albatta, birinchi marta ko'chat ekyapman. Ko'chat ekish juda ham maroqli ekan. Juda ham xursandman tabiatga o'z hissamni qo'shayotganim uchun. Barchaga shu tabiatni asrab avaylash uchun ko'chat ekishlarni tavsiya beraman. Bundan keyin o'zingizning xonadoningizda ham atrofida ham mana shunaqa manzarali ko'chatlar ekishni o'rganib oldingizmi? Ha, albatta o'rganib oldik. Nafaqat xonadonimizda, ko'chalarimizda, maktablarimizda bog'lar yaratamiz. Nasib etsa albatta kelajagimizda. Ushbu aksiya ayni damda Boqiy Buxoro majmuasi hamda Ismoil Somoniy bog'ida olib borilmoqda. Buning natijasida 700 ga yaqin manzarali ko'chatlar ekilmoqda. Ular bir yildan so'ng albatta soya salqin beradi. Muhibba Alayeva, Markaziy studiya uchun maxsus.